Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, sizlar bilan men Shuhrat Esan. Obunachilarimiz tarafdan ko'plab yozilgan vajlariga men munosabat bildiraman. Также do'stlar, ichki ishlar bo'limi tarafdan rasmiy munosabat bildirdi. И также o'sha sallohaga yozilgan videoni qo'yib beraman do'stlar. Birinchi rasmiy munosabatini men o'qib beraman do'stlar, keyin videoni qo'yib beraman. Xabaringiz bor, internet ijtimoiy tarmoqlari orqali 2020 yil 22 dekabr kuni Yozyovon tumanida istiqomat qiluvchi 2004 yilda tug'ilgan Abdurasulov Abdulazizning Katta Farg'ona kanalida cho'kib ketganligi haqida ma'lum qilingan. Olib borilgan qidiruv ishlari natijasida 2021 yil 5 mart kuni Abdurasulovning jasadi Katta Farg'ona kanalining Toshloq tumani Besarang qishlog'ida oqib o'tgan qismdan topilib, yaqin qarindoshlari tomonidan tanib olingan. Sud tibbiy ekspertizasining dastlabki ma'lumotiga ko'ra, uning o'limiga nafas yo'llarini suv bilan berkilishi oqibatida yuzaga kelgan mexanik asfiksiya sabab bo'lganligi aniqlangan. Hozirda tekshiruv davom etmoqda. Do'stlar, mana ekspertiza, sud med ekspertizasini ham dastlabki ma'lumotiga ko'ra, mana o'zlaring eshitdilaring. Также o'sha videorolikni men qisman qo'yib beraman do'stlar. Faqat iltimos, yuragi bo'shlar ko'r